O'zbekistonni eng oldi avtomobilidan Traverse avtomobilini sizlarga sotib qo'yib beraman. Assalomu alaykum, hurmatli Soat avto kanali obunachilar, do'stlar. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Premier pozitsiyasi eng fulli bo'ladi. Краска lar родной, yurgan пробег lar ham родной. Xullas, tayyor avtomobil, do'stlar, подарочный qilib tayyorlab qo'ydik. Bunga qilingan ishlar, do'stlar, полный oldi морда si бронеплёнка bo'lgan, oldi стойка lari, боковой lari hamma yeri бронеплёнка bo'lgan. Xullas, tayyor подарочный qilib tayyorlab qo'ydik. Narxi 378 million so'm. Kelasizlar, ustida kelishib beramiz. Barter variant ham bor, kredit variant ham bor. Kredit etib olaman desangiz, do'stlar, 165 million so'm bilan kelsangizlar, qolganini kredit etib chiqarib beramiz. Oyina 6 million so'mdan tushadi. Xullas, 3.6 motorda bo'ladi, bilasizlar. V-образный 6 silindrli motor bo'ladi, 318 ot kuchi bo'ladi bunda, do'stlar. Yurishlari вообще дерзкий bo'ladi. Xullas, hozir laykni bosamiz, kommentariyada o'z fikringizni qoldirasizlar. Bir qator videosini ko'rib tomosha qilamiz yana. Ko'rishingiz mumkin. Hammaga nasib qilsin deb qilamiz. Layk bosish esdan chiqmasin. Tap toza avtomobil, do'stlar. Bir yeridan qirchilgan, chizilgan defektli yerlar yo'q. Бесключевой доступ bor. Ko'rishingiz mumkin. Salon holatlari вообще komfort, hamma narsasi bor. Двойной lyuklar ham bor mana. Ko'rishingiz mumkin. Слепой zonalari bor, 360 gradus kamerasi bor. Yana подарочный qilib, chiroyli qilib, o'zi mashinamiz o'zi ham top toza yana. Pastda, do'stlar, Traverse sotiladi deb izini egasini nomerini qoldirib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Videoda nomer turmaydi, pastda turadi nomeri, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Layk bosish esdan chiqmasin. Balonlar ham toza, yana holati zo'r. Bir gap bilan aytganda, do'stlar, paket avtomobilini ko'rishingiz mumkin. Hammaga nasib qilsin deb qilamiz, do'stlar. Layk bosish esdan chiqmasin. Layk bosgan barmoqlarimiz shu mashinaning rollarimda bo'lishini tilab qolamiz, do'stlar. Holati zo'r, 1 gram aybi kamchilik yo'q, родной, пробег ham, краска si ham родной. Xullas, narx ham zo'r, 378 million so'm. Pastda nomer turadi, bemalol aloqa qilsangiz bo'ladi. Shu kommentariyada o'z fikringizni qoldirasizlar, layk bosasizlar. Kimga niyat etib shu avtomobilni niyat etgan do'stlaringizga jo'natib qo'yaverasizlar. Hammaga nasib qilsin.